Men o'zi spor sohasida o'qimaganman, hech qanaqa internatlarda o'qimaganman. Profboksda eng ko'p olgan gonorarim hozircha omadli inson deb hisoblayman. Qanaqadir o'zim bilaman, omadim ko'p keladi men. Shu yilda yurtimizda boks bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tadi. Ayrim davlatlar bu musobaqada ishtirok etishdan bosh tortdi. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Ha, deb trenirovka bo'lsa, odam qanaqadir bezib qoladi bo'layman. Yonimdagi odamlar, boshqa hech kim qolmadi. Faqat ota-ona kuyunarkan, joni og'rirkan bilinadi baribir. Ke, ikkalamiz do'st bo'lamiz deb do'st bo'lib keta olmaysizda. Vestni shu tashlash muammo bo'lmayapti. Vest tashlash muammo emas, lekin uni ushab yurish muammo bo'lyapti. I, qissiz ko'rolmaydi. U ularga foyda ham emas, zarar ham, nima foydasi bor unga yomonlar? Qancha kuchli bo'lganingiz sari, shuncha kuchsizligingizni bilib boraverasiz. Uydan chiqayotganimda dadam bitta gapi menga Aştığımda kanakadır boşluca dedi, oğlum dedi yutkısın onu yığılıydı dedi. Onu en yığılatmayın dedi. Ben bu show business, kamera boşluca sporcunu katlı düşmanlardan da böyleyim. Boks. Hayatımızın ringdagi tasviri. Yıkıldın mı, turuşga mecbursan. Aks halde mağlup bo'lasan. Har bir inson hayoti davomida qaysidir lahzalarda yiqiladi, lekin turishi lozim. Bugungi mehmonimiz yosh bo'lishiga qaramasdan ancha-muncha narsani tushunib ulgurgan. Suhbatdoshimiz yoshlar o'rtasida kechgan Osiyo chempionati g'olibi, bir necha karra O'zbekiston chempioni, neft qazib chiqaruvchi davlatlar o'rtasida kechgan norasmiy jahon kubogi g'olibi, harbiylar o'rtasida kechgan jahon chempioni Laziz Mullajonov. Boksga ilk qadamlaringiz haqida gapirib bersangiz. Birinchi murabbiyim o'zim amakim Sherzod Husanov, bu ham boksyor bo'lishgan. Men olib borgan zalga o'sha Sherzodga qo'lida mashg'ulotlar olib borib yurdik. Keyin musobaqalarga chiqib, sekin-sekin rezultat qilib, boksga o'zim ham qiziqishim ortdi. Xudoga shukr, mana hozirda shu boksda faoliyatimizni olib boryapmiz. Futboldan boksga o'tganman dedingiz. Futbolda qaysi jamoa akademiyasi dedingiz? Futbolda Farg'onada Qo'soy sementi, sementchi degan komandasi bor. Shu sementchida o'ynab yurgan mashg'ulotlar olib borib, 2-ligaga keyin chiqishdi. U paytda hali 2-ligaga ham chiqqanmas edi. Baringlarda asosan Bahodir Jalolov bilan birga ishlaysiz. +92 vestda Jalolovga qaysi jabhalarda yutqazdim deb o'ylaysiz? Nimalarda ustunligini ko'rasiz Jalolovni? Jalolovni ko'p jabhalarda mendan ustun albatta, endi u opt bo'yicha ham kuchli, rezultat bo'yicha ham kuchli deb hisoblayman Bahodir akani va undan juda ham ko'p narsani o'rgandim. Men o'zimni birorta jabhada undan ustunman deb o'ylamayman hozircha. Hamma jabhada Bahodir aka ustun hozir. Yangi vestda o'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Strandjadagi turnirda jismoniy holatingiz yaxshi emasdek ko'ringandi. Buni ustida ishladingizmi? To'g'risini aytsam, shu strandjaga 92 vest qilishda vaqt kam bo'ldi menga. Sirozu 13 kilo tashadim. Va menga bilindi bu. Bori men qanaqa tashashdi, bu vest tashab yurmagan odam baribir qanaqa nima qilishni bilmas ekan. O'shaning uchun men qiynaldim deb o'ylayman va o'sha ringda ham bilindi o'zimga qandaydir noto'g'ri vest tashaganim o'zimga bilindi. Hozir buni ustida ishlab, buni ustida ishlayapmiz. Federatsiyamiz bizga dietolog gaplashib bergan va alohida pitaniya qilib bergan. Xudo xolasa ushlar ustida ishlayapmiz. Vest ushlab turish qiyin bo'lmayaptimi? Chunki ham og'ir vaznda bu juda qiyin bo'lsa kerak. Yengil vaznda unchalik sezilmaydi. Og'ir vaznda katta vest tashlanadi. Vestni shu tashlash muammo bo'lmayapti. Vest tashlash muammo emas, lekin uni ushlab yurish muammo bo'lyapti. Baribir og'ir vest yurganmiz, yeb bemalol vest o'ylamay yurganimiz uchun sal qiyin bo'lyapti. Vest o'zgartirganingizdan keyin nimalardan voz kechdingiz? Vest o'zgartirgandan keyin shu asosan yeyishdan, shirinliklarni juda yaxshi ko'raman, shirinliklardan voz kechdim. Gazli suv, kola, mola. Hozir faqat gazsiz suv va o'sha alohida o'zini pitaniyasi dietolog bilan ishlayapmiz. Madiyar Saidrahimov bor vestda jahon chempionatiga ishtirok etish uchun raqobat qanday kechmoqda? Raqobat a'lo darajada.
Xudo xolasa o'sha sparringlarni o'tkazdik 92'de federatsiyamiz rahbarlari o'sha ko'rishdi. Endi xudo xolasa ertaga asosiy sostavni asos tarkibni aytishadi. Og'ir vaznda o'sha dunyo bo'yicha ham ko'plab yaxshi bokschilar bor. Sizning kumiringiz kim? Mani kumirim Usyk. Ukraynalı Usyk kumirim çünkü juda ham aqlli yurishadi. Ko'rgan bo'lsangiz, birinchi raunddan to 12 raundgacha charchamay va o'zini qandaydir o'zini uslubi bor. Juda ham aqlli yurishadi. Shuning uchun mani kumirim Usyk. Undan boshqa yana qaysi tur bokschilarni kuzatib, alohida nimalardir o'rganishga harakat qilasizmi og'ir vazndagi? Og'ir vaznda Wilderni qiziqaman, bo'ylarini ko'rishga, showmen show qiladi. Udarlarni ko'proq o'rganishga harakat qilaman. Anthony Joshua haqida fikringiz qanaqa? Uni asosan atlet deyishadi, ya'ni bodybuilder, unaqa zo'r bokschi emas deyishadi. Men ham shuni o'ylayman. Anthony Joshuani unchalik qanaqadir yaxshi bokschi, no nimadir shirilgan. Ha, shunaqa atlet deb o'ylayman men. Xudo xolasa Bahodir aka bilan uni aniq qilishyapti. Men o'ylayman, hozirgi kunda ham tushsa Bahodir aka uni yutadi deb o'ylayman. Shu yilda yurtimizda boks bo'yicha jahon chempionati bo'lib o'tadi. Ayrim davlatlar bu musobaqada ishtirok etishdan bosh tortdi. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Endi to'g'ri, ayrim davlatlar bosh tortdi. Bu o'sha siyosiy jarayon kechyapti deb o'ylayman. Lekin unaqa ko'p davlat emas. Menimcha shu 10 ta 15 ta davlat menimcha, lekin asosiy lider davlatlar kelyapti. Misol uchun bizning boksda Qozog'iston, Rossiya, Kuba masalan lider O'zbekiston o'zimiz uyimizda asosiy lider komandalar kelyapti bitta Amerikadan tashqari. Serbiyadagi jahon chempionatida natijalarimiz biroz pastladi. Bu yil kimlardan yaxshi natijalar kutilyapti? Umuman olganda bu yil biz nima kutaylik bokschilardan o'zimizda bo'ladigan jahon chempionati? Bu yil bokschilardan xudo xolasa juda ham katta natija kutinglar, xudo xolasa ham o'zimiz uyimizda uyda devorlar ham yordam beradi deydi-yu, shunga o'xshagan. Xudo xolasa hamma bokschilarimizda imkoniyat bor deb o'ylayman men. Hamma bokschilarimizda o'sha Serbiyadagi jahon chempionati bizga qanaqadir motivatsiya, qanaqadir dars ham bo'ldi-da bu jahon chempionatidan oldi. O'zimizga kerakli narsani oldik, qattadir xato qilish kerak edi baribir. Xudo xolasa mana shu narsa bizga kuch bo'ldi, motivatsiya bo'ldi bu jahon chempionati rezultat qilishga. Havaskor boks bilan birgalikda professional boksda ham faoliyat yuritasiz. Umuman shu professional boksga ilk qadamlar qanday bo'ldi? Sizni u yerga kimlar taklif qildi? Ular haqida gapirib bersangiz. 2019-yil professional boksga shartnoma kelgan, birinchi Rossiyani Belayarskiy shahrida musobaqa bo'lgan. Kubok chempionat Kubok Mira Sredi Neftchining hissasidan bo'lgan. Shunda Rossiya 2009-yil og'ir vaznda tushib yurardim. Rossiya 2009-yil og'ir vaznda ikkita bokschisini ko'rgan, qaysi birini qo'yishini bilmagan. Babaning bilan Ivan Veryasovni. O'shanda o'sha Kubok Miraga jo'natgan ularni, shtob razbiratsiya qilib olgani, keyin biz ham O'zbekiston jo'natgan bizni. O'shda shu ikkala bokschisini ham yutib qo'yganman men. Pol finalda Veryasovni, pol finalda Babaningni, finalda Veryasovni yutgandan keyin o'sha rossiyalik Rossiyani oldingi terma jamoasini bosh murabbiyi Kvartsov Eduard degan inson menga ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqqan WhatsAppdan yozgan. Shunaqa shunaqa edi. Men boshida qiziqmaganman. U shu yozib yurdi 1 yil davomida. Keyin 2020-yil shu yanvarlarda qo'l qo'ydik. Hozir 3 ta bo'yimiz bor, 3 ta g'alaba. Umuman shu prof boksda rejalar qanday? Prof boksda hozircha uncha qiziqqanim yo'q. Prof boksga to'g'risi mening asosiy maqsadim shu havaskor boksdagi jahon chempionati bilan olimpiadaga qaratdim hozircha. Lekin professional boksga ham tashab qo'yish yo'q, chunki niyatim bor havaskor boksdan keyin o'tishga. Shuning uchun sekin unda ham bitta ikkita bo'y qilib turibmiz. Uni nima deydi, professional boksda havosini olib turibmiz. Xolosa. Tezroq kirishib ketish uchun. Orasidagi farq juda bilinadimi professional bilan havaskorda? Chunki hozir ikkalasini teng olib ketyapsiz. Ikkalasini teng olib ketyapmiz, ha, bilinadi, juda ham bilinadi. Endi
endi kirib boryapmiz. Biz hali u darajada bilingan yo'q, lekin farqi katta professional boks bilan havaskor boksda. Professional boksda shoshilish degan narsa yo'q-da. Havaskor boksda chiqasiz, tez-tezda hamma yo'qni qilish kerak, chunki vaqt kam. Professionalda shoshmasdan aqllilarni boksi deb o'ylayman, professional boks. Hozir shu 3ta jang o'tkazdim dedingiz professional boksda. Shu eng katta olgan gonoraringiz qancha bo'lgan prof boksda? Prof boksda eng katta olgan gonorarim hozircha 7000. 7000. Havaskorda havaskor boks sizga nimalar olib keldi? Havaskor nimalarga erishdingiz havaskor boks ortidan? Havaskor boks ortidan men juda ham ko'p narsalarga erishdim deb o'ylayman. Hozirda ham shu men bilan o'qiman. O'zi sport sohasida o'qimaganman, hech qanaqa internatlarda o'qimaganman. Maktabim ham fizika, matematika bo'lgan, litseyda o'qiganman, kollejda emas. O'qimishli insonlar ichida yurganman-da men. Keyin shu bokschi bo'lib ketdim. Ko'pchilik menga hayron qoldi. Qanday sen boksga bormasding? Chunki orada men futbolga borardim, futbolni bilishardim. Boks juda ham ko'p narsa berdi. Men o'sha payt o'qishga litsenziya yutib oldim, o'qimay yurardim. Endi uydagilar menga sporting o'qishga olib kirmaydi sani dedi. O'sha payt 2017-yil yoshlar o'rtasida Osiyo chempioni bo'ldik Tailandda, litsenziya yutib oldik, o'qishga kirdik birinchilar qatorida. Ko'p narsalar, misol uchun oilaga hozir shu do'stlarim, oilam, Xudoga shukr, faxrlanadi deb o'ylaymanda. Pul olib kiramiz uyga shu boks tarqasidan Xudoga shukr. Boksga ham ko'p narsalar berdi menga. O'zingizni omadli insonman deb hisoblaysizmi? O'zimni juma juda ham omadli inson deb hisoblayman. Qandaydir o'zim bilaman, omadim ko'p kelarman. Shu boksga kirib kelganimda ham ko'p bolalar ko'raman, mendan ko'p mehnat qilishadi, mendan ko'p boshqa qiladi. Mehnatchan bolalar, no qanaqadir omadam kerakdi sportda. Omadi bo'lmasa ham bo'lmaydi, chunki faqat mehnatdan iborat emas-da bu. Alloh beradi, omad bergan bo'lsa, nasib qilgan bo'lsa omadam kerak deb o'ylayman. O'zimni juda ham omadli deb o'ylayman. O'sha boksga kirib kelganimdan beri qanaqadir yo'lim ochiq, o'zingiz sezasiz-ku baribir. Musobaqalar yutib unaqa ko'p yutqizishlar bo'lmagan. Bo'lmasa loyim qanaqadir omadliman deb o'ylayman. Ahmadaliyevning Tapalesga qarshi jangi haqida nima deya olasiz? Murodjon chindan ham yutqazdimi yoki bu yerda hakamlar xato yo'l qo'ydimi? Endi to'g'risi bilmadim. Jangni to'liq kuzatib bora olmadim. Bizga vaqtga teskari bo'lgani uchun Murodjon aka bilmadim, yutgan bo'lish kerak deb o'yladim men. Lekin qanaqadir tushunmovchilik bo'ldimi? Endi bu boks ko'rib chiqish kerak boshidan oxirigacha. Baribir televizorda noro o'zlar bilishadi endi. 2017-yilgi og'ir nokautni eslashga majburmiz. Bu mag'lubiyatdan keyin nimalardan o'rgandingiz? Bu mag'lubiyat men juda ham to'g'ri qabul qilganman o'sha mag'lubiyatni. O'sha mag'lubiyat menda bo'lganini men xursand bo'laman. Chunki o'sha payt nima deydi, hamma narsam o'sha omad haqida gapirdingizku hozir hamma narsam birin-ketin o'xshab ketaverdida menda. Hamma narsa zo'r bo'ldi, kattalarga o'tdim. O'zi boksga kirib keldim, kech kirib keldim o'zi. Mazi yoshga kirib keldim, yoshlarda. 2 marta Qozog'istonga chiqdim, 2 marta birda oldim. Osiyo chempionatiga chiqibman 3-chi musobaqa. Osiyo chempionatida ham Osiyo chempioni bo'ldik, litsenziya, hokimlar, boshqa nima tabriklar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Men o'zimni o'sha payt yonimdagi atrofimdagi odamlar, ustozim ham aytadi, sal o'zingdan ketib qolganding deydi-da menga. Odamni o'ziga bilinmas ekan, shunaqa deyishadi. O'sha payt shu narsa bo'ldi, shunaqa bo'lish kerak ekan. O'shandan keyin men o'zimga keldim-da. Shu narsadan keyin o'zimga dars bo'ldi bu narsa. Ko'pchilik meni qaytmaydi deb o'yladi. Lekin Xudoga shukr, Alloh sabr berdi. Uyimdagilar menga to'g'ri muomala qilishdi o'sha payt. Ko'nglimga qarashdi dadam. Nima desam bo'ldi o'g'lim deb ishitma so'ramaymandan, kech kelsam ham qayerdan kelyapsan nima demasdan, shu meni chalg'isin deb sharoit qilib berdi menga to'g'ri tushunishdi. Baribir uydagilar eng kuyunadigani uydagilarligini ham o'shitdi bildim-da. Yonimdagi odamlar, boshqa hech kim qolmadi. Faqat ota-ona kuyunarkan, joni og'rirkan bilinadi baribir. O'sha mag'lubiyat menga foydali bo'ldi deb o'ylayman.
Shundan keyin qo'limni ko'tarib ishlashdi, aqlli ishlashdi. Sal natijaga erishsa o'zidan ketmaslikni o'rgandim-da, juda ko'p narsa oldim shu mag'lubiyatdan keyin. O'sha mag'lubiyat hozir eslab o'tdi, og'ir mag'lubiyat bo'lgan. Shundan so'ng qaytib olish uchun nimadan motivatsiya oldingiz? Chunki qaytib mana hozir jahon chempionatida ishtirok etdingiz. Nimadan motivatsiya oldingiz? O'sha yiqilgandan keyin. Yo, umuman olganda mag'lubiyatlardan qaytib olish uchun nima qilasiz, nimadan motivatsiya olasiz, kimlar bilan gaplashasiz? Mag'lubiyatdan qaytib olish uchun shu ruhan qaytish uchun. Ruhan qaytish uchun to'g'risi men dam olaman boksdan. Sal chalg'ishga harakat qilaman, chunki o'zingizda yana jilani kesinda trenirovkaga. Trenirovka qilish uchun o'zingiz jilani kelish kerak. Ha, deb trenirovka bo'lsa, odam qanaqadir bezib qoladi deb o'ylayman. O'zingizga dam berib, sal yangilanib, uydagilar bilan gaplashib, uydagilar to'g'ri motivatsiya berishadi. Borsangiz, uydagilar bilan bir 10 minut, 15 minut gaplashib o'tirsangiz, o'z uydagilar motivatsiya siz uchun. O'sha uydagilaringizning turishi, gapirishlari motivatsiya olasizda, ular uchun ham ishlashingiz kerakligini tushunasiz to'yga borganda uydagilarda. Barcha sirlaringizni ayta oladigan haqiqiy do'stingiz bormi? Haqiqiy do'stim bor, barcha sirlarimni shu bitta do'stim bor. Sirlarimizni sirlashamiz, dardlashamiz. Kim? Do'stlik haqida gapirib bering. O'z do'stlik degani nimani tushunadi? Chunki hozir haqiqiy do'stlar kamayib ketgan. Do'st deganda nimani tushunish kerak? Haqiqiy do'stlar kamayib ketgan, to'g'ri, lekin do'st deganda u do'sti ham endi o'zingizga ikkalamiz do'st bo'lamiz deb do'st bo'lib ketolmaysizda. Hayot o'zi sekin shu narsani bir-biringizga yaqin qiladi-da. Ikkita insonni qanaqadir xarakterlaringiz, bir-biringizni misol uchun tushunadigan inson bilan qanaqadir o'zi hayot to'g'rilaydi, do'st bo'lib ketasiz, yaqin bo'lib ketasiz, hamma yo'q deb aytasiz, hamma yo'q bir-biringizni orangizda unaqa pul, mul, boshqa obro' e'tibor rol o'ynamaydi. Shu hayot o'zi to'g'rilaydi, hayot o'zi to'p beradi deb o'ylayman. Chunki o'zim men do'st topaman, o'zim uchun qalin do'st bo'laman deb do'st bo'lib ketolmaysizda ko'chadan topib. Hayot o'zi do'stlashtiradi va bunaqa do'stlar kam, xudoga shukr menda bor bunaqa do'st. Ilohim qiyomatli bo'lsin. Hozir o'z intervyu davomida aytib o'tdingiz, men litseyda o'qiganman, asosan o'qimishli bo'lganman deb. Ko'chada ham qanaqadir muammolarga aralashib turganmiz. Men ko'chada muammolarga aralashib yurardim. Shu boksga birinchi kirganimda kim boshlangan shu ko'chada yurishim, urushlar ko'chada urushib yurardim to'g'risi. Bolalar bilan to'planib, g'irt bezori bola bo'lganman. Lekin qarasam, ular narsadan foyda yo'q. Jabri ota-onaga bo'ladi. Xudoga shukr, o'zimizni yig'ishtirib olib, ancha bosilib, sport o'zi bosib qo'yadi. Insonni o'zi bosiq qilib qo'yadi, tushundirib qo'yadi. Qancha kuchli bo'lganingiz sari, shuncha kuchsizligingizni bilib boraverasiz. Siz og'ir vaznda jang olib borasiz. Og'ir vaznda bitta zarba hamma narsani hal qilishi mumkin yoki misol uchun umuman olganda shol qilib qo'yish mumkin. U nima deydi? Og'irda zarbaning kuchini ko'tarish qiyin. Shu narsadan hech qo'rqmaysizmi? Yo'q, raqibingizni shu holatga keltirib qo'yishdan yoki o'zingiz shu narsaga tushib qolishdan. Ringga chiqish oldida. U narsani to'g'ri o'ylasangiz qo'rqinchli. Bokschilar bor, shu rossiyalik bokschi ham bor, shu internetda ko'p videolar chiqib turadi. Og'ir, lekin bu narsani haqida o'ylamaslikka harakat qilaman. Chunki shu taqdiringizga yozilgan bo'lsa bo'ladi. Shu narsa bo'lish kerak bo'lgan bo'lsa, Alloh nasib qilgan bo'lsa bo'ladi, lekin u narsa bo'lmasin, ilohim. O'ylamaslikka harakat qilaman. Agar o'ylab, o'sha haqida haqiqatda videolar ko'rib o'ylasangiz, qiyin, juda ham qo'rqasiz qandaydir. Shu bilan hamma yo'q yakunlanadi-da. Invalid bo'lib qolasiz. Lekin haqida o'ylamaymiz. Taqdir Allohdan hammasi, Allohdan so'rab ehtiyot bo'lib ishlaymiz-da. Bokschida bo'lish kerak bo'lgan 3ta xislat. Bokschida kerak bo'lgan 3ta xislat avvalo mehnat, intizom. Intizom, shu intizomni ichiga ham rejim kirib ketadi. Avvalo mehnat, intizom va omad deb o'ylayman. Sizda eng qiynaladigan joyingiz qaysinda? Misol uchun, omadliman dedingiz. Intizomda, mehnatda qaysi birida biroz pand berib qo'yadi shularni? Mehnat bilan nimada?
intizomda pand beradi. Intizomda ham unchalik emas-ku, uxlashga kelganda intizomli shuncha uxlashga erta uxlab, sportsmen erta turib, vaqt uyqusi ham joyida bo'lish kerak-ku. O'sha intizom bilan mehnatda sal endi oldinga qaraganda hozir mehnat ko'proq, lekin unaqa darajada deb o'ylamayman. Xudolasa oshiryapmiz mehnat ustida ishlashga. Hozir Bahodir Jalolovdan keyin sizni ko'rishayotganda shu vestda yana kimlar bor raqobatda? Og'ir vaznimizda yosh yetishib chiqayotganda haqiqat. Raqobat unaqa zo'r deb o'ylamayman. Bor, lekin unaqa zo'r emasda. Men misol uchun Bahodir aka, men mendan keyin shu Jahongir degan ukamiz chiqdi. Hozir shu uchalamiz edi, Jahongir ham o'zi Amerikaga ketdi. Bahodir aka bilan men. Hozir men 92 ga o'tdim. Bahodir aka uchun sparring yo'q, sparring partner yo'qda. Sparring partner uchun chaqirtiryapmiz, ertaga kelishadi. 3ta sparring partner boshqa davlatdan, ma'lumki, pul to'lab chaqirtirishyapti. E'tibor berganmiz uchun Ukrainalik anaqa ham keldi. Sasha degan sparring partner ham keldi, Usyk sparring partneri. Shu majburimiz chetdan chaqirishga. 92 da ham shunaqaroq. Og'ir vazn chali emas, 92 da ham shunaqa kam. Bizda og'ir vazn kam qandaydir. Kelajakdagi rejalar qanday? Shu boksda qachongacha qolmoqchisiz? Kelajakdagi reja, xudo xolasa, rejalarimni to'g'risa aka, asl jahon chempionatidan keyin o'zgarib ketib qolishi ham mumkin rejalar, xudo xolasa. Qanday umuman boksdan ketib qolishingiz mumkinmi? Yo'q, boksdan emas. Endi shunga qarab, ma'lumotga, rezultatga qarab reja tuzamanda, xudo xolasa. Mana o'sha kam vaqt qoldi-ku. Niyatim xudo xolasa jahon chempioni bo'lish. Chatta o'zimiz uyimizda baribir boshqacha uydan chiqayotganimda ham bitta gapi menga nashtimga qanaqadir boshqacha tegdi. O'g'lim dedi, yutqizsang onang yig'laydi dedi. Onangni yig'latmagin dedi menga. Xudo xolasa, az jahon chempionatida faqat oltin, xudo xolasa bor harakatim beraman. O'tgan safargi jahon chempionatida xabaringiz bor, yutgan bollarim, yutgan bolamga yutqizdim-da. Ash tomog'imda bir narsa tiqilgandek, hali ham shu qancha bo'ldi, 1.5-2 yil bo'lyapti. Hali ham o'shanday tiqilgan turibdi-da menda. Qanaqadir ichim og'ridi. Xudo xolasa bu jahon chempionatida shunchalik bizga yana nima deydi? Imkoniyat berishyapti-da, bu har bir imkoniyat berilavermaydi, buni ham bilaman. Xudo xolasa shu jahon chempionatidagi rezultatga qarab keyingi rejalarni tuzamiz, xudo xolasa. Muvaffaqiyatning kaliti nimada? Muvaffaqiyatni kaliti Allohdan da muvaffaqiyat aka. Allohdan namozda o'qib, Allohdan so'rab, bu qolgani hammasi bo'laveradi deb o'ylayman. Taqvoda mustahkamman deb o'ylaysiz? Taqvoda unaqa mustahkamman deb o'ylamayman. O'rtadan sal pastroq olaman deb o'ylayman. Nimadan ko'proq qo'rqasiz? Qo'rquv, bokschilarda qo'rquv bo'ladimi o'zi? Bokschilarda qo'rquv, men shu bitta nima haqida aytib beraman sizga, domla ma'ruzasini eshitdim-da men. Aytayapti, to'g'ri gapni gapirdi. Agar sizga birortasi men qo'rqmayman, men unaqa qilib boraman, men bunaqa qilib boraman desa, ishonmang, deyapti. U qo'rquv hamma insonda bor. Chunki Alloh qo'rquvni bermaganda, misol uchun tepalikdan pastga qarab qo'rqmaysiz-da, tashlavorasiz. O'ylamaysiz, qo'rquv yo'q sizda, uje siz qo'rqmagan odam o'zini tashlavoradi-ku. Shunaqa hammada qo'rquv bo'ladi dedi-da, bu gap to'g'ri. Hammada qo'rquv bo'ladi. Qo'rquv qanaqa? Qo'rqib raqibdan qo'rqish emas. Vatanni o'ylab qo'rqish. Misol uchun chiqdim, o'zi bo'lmay qoldi, o'xshamay qoldi, ota-onangiz boshqa, ishonganlar, sizga yordam berganlar. Shularni o'ylab hayajon bo'ladi. Uni qo'rquv deb atasham noto'g'ri, hayajon qanaqadir. Bo'ydan oldingi to'ringdan chiqib turib, ringda gong uriladi-yu, dinga deb urilganda, hamma yo'q chiqib ketadi. Bu mushtdan qo'rqish boshqa emas u. U vatanni, vataningizga qanaqadir minus olib kelishdan qo'rqish deb o'ylayman. Xo'p, boksda bundan qo'rqasiz aka, hayotda-chi? Hayotda bilmadim, hayotda to'g'risi
qo'rqadigan narsa undan ko'pmas deb o'ylayman. Endi ota-onam yo'qotib qo'yishdan ko'proq qo'rqaman. Ko'p o'ylayman shu narsani. Katta bo'lgan sari qanaqadir boshimga shu narsalar ko'p kirib qolyapti. O'zingizni yaxshi o'g'ilman deb hisoblaysizmi? O'zimni yaxshi o'g'il bo'layapman endi deb o'ylayman. Xudo xolasa shu ota-onamni ko'nglariga qarab, endi yoshlikda baribir bo'lar ekanda, hamma sal qiynaysiz, ota-onangizni boshqa qilasiz. Ustidan yosh bo'lar ekan o'zi. Ota-onangizga olib bergan eng qimmatbaho sovg'a nima bo'lgan? Yoki qadrli. U pul ahamiyatsiz, qadrli. Ota-onamga bilmadim, eslamayman unaqa qanaqadir sovg'a qilganim, lekin ko'proq sovg'a qilishga harakat qilaman doim, nimadir xursand qilishga. U nimaligi ahamiyatsiz. Har borganimda nimadir bilan xursand qilgim keladi, doim qilaman qo'limdan kelgancha. Lekin mana bu narsa deb aytolmayman. Xo'p. Mana yaqinda futbolchilarimiz ham Osiyo Kubogida zafar quchdi. Shundan keyin doimgidek yana o'sha tadbir bo'ldi. Hozir endi Jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rishyapti. Boksda ham bunaqa narsalar bo'lgan avval ham. Shu narsalarga qanaqa munosabat bildirasiz? Bu narsalarga munosabatim bu narsalar to'g'ri. Nima deydi? Ko'pchilik futbolchilarimiz va bokschilarimizni ko'rdik. Trenovka mashg'ulotlaridan chalg'itib qo'ydi. Bu narsa qanaqa me'yorini ushlash kerak-da. Bormasligi ham kerak emas, chunki borib ular narsalar qandaysa sal ko'rinib turish kerak har qanday, lekin me'yorni ushlashni bilish kerak. Me'yorni ushlashni bilish kerak. Unaqa shong'ib olib ketish kerak emas-da. Bu show biznes, nima kamera boshqa sportchini katta dushmanlardan deb o'ylayman. Me'yorni ushlamasa futboldan boksga o'tganmisiz? Qaysi jamoa muxlisisiz? Men o'zim jamoa muxlisi emasman, Ronaldo muxlisiman. Xo'p, Ronaldoni bilamiz, yaxshi natijalarga erishgan, uni kuchli shaxs deb bilishadi. Undan nimalarni olishni xohlagan bo'lardingiz? Ronaldodan sportivni rejimini olishni xohlagan bo'lardim. Hozirgacha doim rejimda ko'rgan bo'lsangiz, jismoniy tuzilishi, figurasi uje ancha-muncha yosh sportchilardan yaxshida jismoniy holati. O'zini juda ham disiplinani juda ham qattiq ushlaydi deb o'ylayman. Buning uchun o'sha haqiqiy nima kerak? Nima deydi? Sabr kerak-da. Sabr, matonat. O'tgan intervyuda ham aytgan ekansiz, ko'p tanqid qiladiganlar bo'ladi-ku, misol uchun sportchilarning tanqidchisi juda ko'p bo'ladi. Ularga nima deysiz tanqidchilarga? Negativchilarga? Negativchilar ko'p. Ular o'zim men kecha ham bo'ldi, o'sha yonimda do'stim bor. O'zimizni mahalla ko'yda ham bor-da unaqa insonlar. Qanaqadir ko'ra olmaydi, nima o'zini qo'lidan kelmaydi, qissiz ko'ra olmaydi. U ularga foyda ham emas, zarar ham, nima foydasi bor bunga yomonlab? Naborot kelib turib yoningizga, "Uka, yo aka, shunaqa malajes, sen chiqyapsan, qo'lingdan kelyapti, qilyapsan, harakat qilyapsan qo'lingdan kelgancha" deb ikki og'iz gapi biz uchun o'zlari bilishmaydi, biz uchun kuch bo'ladi-da, aka shu ham. Bir og'iz gap ham biz uchun motivatsiya kuch bo'ladi. Sportchi mana shunday motivatsiyalarga och bo'ladi. Ko'proq motivatsiya bersangiz, sportchi o'zida kuch topadi-da ishlashga. U negativ gapirdingizmi? Xo'p, rost gapirayotgandirsiz. Xo'p, yomondir, boshqadir, lekin nima qilasiz shu insonni motivatsiyasini o'ldiribdi-da. Shunaqa deb o'ylayman. Undan ko'ra, xo'p, yomon ekan shu inson ham, ikki og'iz yaxshi gapirib qo'yganingiz esingizda qoladi-da. Men shu yiqilganimda kim yaxshi gapirgan, kim yomon gapirgan, mana hozirgacha esimda turibdi. Shuning uchun yaxshi gapirib motivatsiya bergan yaxshi deb o'ylayman. Hayotingizda bo'lgan eng qiziq voqeani aytib bersangiz, shu bilan bugungi intervyumizni yakunlaymiz. Hayotimda eng qiziq voqeami? Umuman hayotda, masalan, boksda ko'plab musobaqalarga borgansizlar. Anaqada bo'lgan. Hayotimda qiziq voqealar, eng qizig'i, eng qiziq voqealardan biri esimga kelgani, o'sha boksga yangi kelganman, birinchi respublikam yoshlarda birinchi bo'yda yutdim. Birinchi kun soat shu g'deta 5 abetdan keyinlarda hamma taroz o'pshi bo'lgan, o'sha tarozdan o'tganman, 92 da tushganman-da birinchi. Keyin professor bor, Rorincha. Biz bilan shu 92 da tushardi ham. Kelganman, endi tanimayman, shu kun birinchi musobaqam ham Farg'onada o'zimizda bo'lgan, chiqqanman, birinchi bo'yi yutdim, ikkinchi bo'yi u bilan. Keyin
o'sha endi birinchi marta ko'rishim edi uni, hayron qolganman, qora tanli, O'zbekistonda o'zbekcha gapiradi, boshqa uydagilar ham kelib mani u rezultat qilib yurganida ancha uydagilarim ham kelib tushasanmi, tushmaysanmi, qanaqa nima, endi bu fikr kelganman, rosa menga psixologiyasi anaqa bo'ldi. Keyin tushaman dedim, xudo xolasa. Boksda har kun ertalab tarozi bo'lishini bilmagandim. Men shunday turganman. Abetdan keyin to'g'ri bo'yga borsa, o'zi bali bo'yda olib tashlashgan. Bez bo'y qilib olib tashlashgan. Qo'yishmadi, keyin tarozidan o'tish kerak ekan ertalab. O'shanda borib, professorni chaqirib o'ziga aytganman. "Ey, meni qo'rqitdi bo'ylava" deganman. "Meni qo'rqitdi, prosta shunaqa shunaqa bo'ldi. Tarozi yo'qlab qolibman" deb o'ziga aytganman. Hozirgacha esda yuramiz shuni. Xo'p, so'nggi so'z o'rnida muxlislaringizga tilaklaringiz shu Ramazon oyida muxlislarga tilaklarim shu muborak Ramazon oyida ro'zalarni to'liq holda tutib, gunohlari kechirilgan holatda bir go'zal holatda chiqishli va o'shanga nima deydi, amal qilishlik nasib qilsin. Ko'proq bizni shu Ramazon oyida duo qilishsin. Xudo xolasa jahon chempionatimiz qo'llab-quvvatlashga kelinglar, duo qilinglar. Xudo xolasa shu vatanimizda vatandoshlarimizni xursand qilishga bor kuchimizni beramiz. Gapiraman loyihasining ushbu sonida siz bilmagan jihatlarni ochib bera olgan bo'lsak, qahramonimiz haqida fikringiz ijobiy tomonga o'zgargan bo'lsa, biz maqsadimizga erishdik. Sportsuzni kuzatishda davom eting.